Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah emma ba'd. Saval. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ustaz, ayrım mescidlerde, cümle namazları da birinci azanını, ahirini cemaat müezzin bilen coş bolup qaytarışadı. Başka mescidlerde unda imas qaybiri toğru. Bu oşa mescitdeki cemaatin urfuga qaraydı. İkkalasi ham toğru, hiç qanday zararı yok. Adette azan aytilayotgan paytda uni eshitayotganlar ichida azonga javob berib turishlari kerak. Ya'ni muazzin aytayotgan azonni lafzlarini qaytarib tursalar ham bo'ladi yoki hadis shariflarga muvofiq, masalan Allohu akbar deganda jalla jalaluhu deyiladi va hokazo shunga o'xshab javob berib tursa ham bo'laveradi. Endi ba'zi bir masjidlarda odat bo'lib qolgan o'sha oxirdagi la ilaha illalloh deganda ko'pchilik hammasi birgalikda jamoat bo'lib la ilaha illalloh deb qo'yishadi. Buni ham zarari yo'q. Har ikkala holat ham inshaalloh maqsadga muvofiq bo'laveradi. Vallohu a'lam bissawob.